Aziz do'stlar, hozirgi kunda trendda estrada xonandasi Mashhur Muhammadni biz to'y xizmatiga taklif qilib ko'ramiz. Videoni oxirigacha ko'ring va bittadan like bosib qo'ying. Birgalikda bog'lanib ko'ramiz. O'zlarini telefon nomerlarini topdik. Birgalikda bog'lanamiz do'stlar. Ketdik. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mashhurbek aka, bezovta qilib qo'ymadimmi aka? Bemalol. Aka, to'y xizmatlarini bilmoqchi edik, narx-navolarini, vodiyga qanaqa bo'ladi? Bir rovmi, dejurmi qarasa, qaysi joyda? Ha, bir rov qanaqa yo aka, дежурный qanaqa Qo'qonga? Bir rov ham bir soatga bo'ladi-da. Aha. Yarim soatdan ikki marta tushiladi. Ha, $800 bo'ladi. Ha, dejurga 1,5 ming. Dejurga 1,5 ming. Bo'ldi, tushunarli. Aka, sizga erta yo indin telefon qilaman. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Qolar bu dunyo. Ana aziz do'stlar, hammalaring guvohliginglarda biz bugun estrada xonandasi aynan.